O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga muvofiq sizlarni nikohlaringiz qonuniy qayd etildi. Sizlarni qonuniy er-xotin deb e'lon qilaman. Nikoh uzuklarini taqishingiz mumkin. Chorva oldimizlarni hisob. O'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik, ajralishdik bugun bolam. Barchasini hazil etdik. So'rab oldi bizlarni misol, o'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bugun bemalol, barchasini hazilga yuydik. Va'da berdik birovlarga, xayollarni erkiga qo'ydik. Bajarmadik biz uni, lekin ijrosini hazilga yuydik. Bajarmadik biz uni, lekin ijrosini hazilga yuydik. So'rab oldi bizlarni salom, o'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bugun bemalol, barchasini hazilga yuydik. Yashab o'tdik dunyodan, biroq o't yoqmadik birorta dilga. O'tib ketdik ishsiz ashuldan, umrimiz ham o'xshab hazilga. O'tib ketdik ishsiz ashuldan, umrimiz ham o'xshab hazilga. Yordam berdi kimdir befaraz, suratini yurakka qo'ydik. Yaxshilik ko'p bu yerdagi qar, qaytarmadik hazilga yuydik. Yaxshilik ko'p bu yerdagi qar, qaytarmadik hazilga yuydik. Sho'ra oldi bizlarni salom, o'zimizni baxtiyor tuydik. Ajralishdik bugun bemalol, barchasi hazilga yuydik. Ey, barchasini hazilga yuydik.